Barchaga salom. Lokomotiv jamoasi hayotiga doir yangiliklarga befarq bo'lmagan barcha ishqibozlar uchun sevimli jamoamiz to'g'risida ma'lumot berishda davom etamiz. Aziz futbol ishqibozlari, temiryo'lchilar jamoasini oldinda Olmaliq hamda Obod jamoalariga qarshi muhim bellashuvlar kutib turibdi. Ertaga temiryo'lchilar jamoasi safarda Olmaliq jamoasi mehmoni bo'ladi. Quyida temiryo'lchilarning mazkur uchrashuvga olib borayotgan tayyorgarligi to'g'risida qisqa videolavhani taqdim etamiz. Тихо! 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 Тихо!